Assalomu alaykum kvartet jamoasi kanaliga obuna bo'lganlar hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan turib tomosha qilib turgan shu obuna bo'lmasdan turib degan gapni aytmaslik uchun iltimos kanalimizga obuna bo'lib ko'rasizlar. Do'stlar, xudo xolasa bugun biz uyga tashrif loyihasi bo'yicha Andijon viloyati Buloqvosh tumanining Neftprom shaharchasiga tashrif buyurdik. Sababi bugun Zulolaxon opamiz tavallud ayyomlari ekan. Bizga ham musofirdan xo'jayinlari Mirkomil aka qolaversa mana shu yerdagi farzandlari Jurabeylar nomidan nafaqat u onalariga qolaversa Mirkomil akamizni opalariga ham tashrif buyurgan, ularga ham ajoyib gullarimiz bor. Sizlar guvohlaringizda chiroq qo'shiq tabriklar bilan topshirishga harakat qilamiz. Albatta do'stlar, uyga tashrif loyihasi uchun ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, WhatsApp, Imo farqisi yo'q. Prima telefon qilsalar ham bo'ladi. Demak, uyga tashrif loyihasi navbatdagi soni biz boshladik. Rahat, sağ bo'linglar, salomat bo'linglar, umrlar uzoq bo'lsin. Bunaqa shaharda ko'pini ko'ring. Uyingizda mana shunday xursandchiliklar hech ham tark etmasin deb qolamiz. Albatta, sizlar uchun syomkalar qilyapmiz. Buni shu musofirdagi xo'jayiningiz ko'rib turibdi. Qolaversa, o'zingizlarga eslatib qoladi. Shu yerdagi kelgan mehmonlarga xo'jayiningizga qanaqadir dildagi gaplar bo'lsa, eshitib qolamiz. Marhamat. Marhamat, xush kelibsizlar xonadonimizga. Rahmat kelganingizlar uchun. Xo'jayinimga ham, farzandlarimga ham, hammangizlarga rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Albatta xursandchilik ko'zlari sari har bir bandaning ko'zidan yosh oqsa ham mana shunday xursandchilik ko'zlashlari olsin deb qolamiz. Xo'p, davom etamiz. Endi esa opajonlari bor ekan. Xo'p, opajon, siz ham ko'zingizdan chiqargan yo'q. Opalarim yoshligimdan menga juda ham bir mehribon bo'lgan degan. Shuning uchun mehribon opam gullarni ukasining nomidan bitta qarsakilar bilan topshirib qo'yamiz. Xo'p, yana bitta opalariga ham gulob kelganmiz. Afsuski, hozir bu davramizda yo'q ekan. Mayli, uni ham sizga topshirib qo'yamiz. Kelganda yetkazib qo'yasiz omonat. Qarsakilar. Biz jo'natgan ukangizga gaplar bo'lsa, qolaversa opamiz bugun tavallud ayyomlari ekan. Ularga qanaqa tabriklar bo'lsa, sizni eshitib qolamiz. Marhamat. Ukamga ham rahmat katta, esdan chiqarmaganiga rahmat. Kelinimiz ham tabriklayman. Bunaqa yosh ko'pini ko'rsin. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sog' bo'ling. Qani opajonlar bo'lsa, kelgan mehmonlardan opajonimizga ikkovimiz tabriklaydigan bo'lsa, bir chekadan qani onajon yoshingiz kattaroq ekan, sizdan boshlaymiz. Davom etaveramiz. Hammadan eshitamiz. Sizni Lolaxon tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Yuzlarga kirgin, doim sog' bo'lgin, Mirkomiljon bilan qo'shaqarib, farzandlaringni orzu havasini ko'ring, tan joning sog' bo'lsin. Hamisha ko'tarib, hatto bo'lmaydi, shunaqa to'planib yuboringlar falon. Rahmat, rahmat onajon, sog' bo'lasizlar, salomat bo'ling. Qani, opalarimiz kerak ekan, bir xil ekan. Ikkiz emi? Qani? Men ham tabriklayman. Bedek barcha yaxshi tilaklarga qo'shilaman. Farzandlaringizning rohatini rohatlanib ko'rishingiz nasib qilsin. Hojilarga boringlar, hojati xodona bo'linglar. Doim sog' bo'linglar, xo'jayining bilan qo'shaqlaringizlar, baxtli bo'linglar. Rahmat opajonlar. Rahmat. Bizlar bu yerda opajonimiz har doim shu nonlarda bo'lib yurish sizlarga nasib qilsin. Davom etamiz opajon. Kamera jobimiz endi. Opamim uzoq bo'lsin. Tanjon sog' bo'lsin, pochcham bilan qo'sha qarsin. Hojilarga boringlar. Farzandlaringizlar baxtini ko'ringlar birgalikda. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p, endi farzandingiz Jo'rabek ham shu yerda. Jo'rabek, sizlarni eshitamiz, bo'lsangiz ikkovingiz tabrik. Ha, bo'ldi, podarkalari bilan o'zini qo'ldi alohida. Ikki og'iz tilak bildirib berib berasiz. Qani? Azan, tug'ilgan kunlaringiz bilan yuzlarga kirib yuring. Rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Shu ajoyib sizni orzu xohishlaringizni ko'rib, xudoga vaqtlari kelib hojiz bilan onangizni o'zingiz qo'llab dedilar, hojilarga borib hojatda hojona qilsa ilohim sizga ham nasib qilsin deb qolamiz. Davom etamiz. Bu yerdagi kelgan mehmonlardan ham ikki og'iz gaplar bo'lsa, qani kelsa she'r yodlab tilasiz. Tabriklayman, sog' bo'lgin, bolalaring rohatini ko'rgan, mukammal bilan vaqtli bo'lib yaxshi yashanglar, qo'shaqaringlar. Rahmat opajon, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qani
Abdulrahman, tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Bunaqa yoshlar ko'p, buni ko'ring. Akam bilan qo'sha qarab bolalaringizni orzu havasini ko'ringlar. Davo aytganlar kelsa rahmat, salomat bo'linglar. Sizlarga navbat bo'lmasa. Tug'ilgan kuningiz bilan, yuzlarga kiring. Vaqtingiz sog' bo'ling. Rahmat. İlham rahmet kattigin aytganingiz kelsin. Sağ bo'linglar. Ona javobimiz sizlarda orzu xohlaysiz ko'rish hech ham charchamasin deb qolamiz. Qarayim sizlarni tabriklab qo'yamiz. Gapiramizmi sher bormi? Qo'yman, kentahonda bu. Bo'ling. Qarang. Oy, maladis sağ bo'l. İlham katta qiz bo'linglar. Uka keling, endi onamiz oldiga turib olasiz. Endi nechta farzand o'zi? 3ta. Demek 3ala farzandingiz nomidan tug'ilgan kuningizga ajoyib tabrik qo'yishimiz bor. Mana shu qo'shildi. Shu uchala farzandingiz nomidan tug'ilgan kuningizga tabrik sifatida qabul qilasiz. Bu tomonga o'tib. Qani, marhamat. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahon mening, gul rayhon mening, suli boryatman demang. Bulamam gözlerimin nurusuz, siz kalbimin nurusuz. Olam ara nehirde, oralar meşgulsiz. Siz bor hayat boşkaça, bunda yaşaş boşkaça. Siz dualar insengiz, olmaz güler boşkaça. Onam kesilmem demem. Kesalman demek, halı yamanman demek, adam bulamam. Dünya bir yan, siz bir yan, benim için bulgen bir yan. Şükür deme dünyada, ona bulsayız karam. Ona canım, can onam, dünyalarga boy onam, benim için. Onam kesal demek, olam kesal demek, halı yaman demek, adam bulamak. Yer rahmet. İlham, anacılarınızı çıkan kesal buluşmasına hemşire biz farzında da vaktiye sağ salamat edilip, bizge dua kılışta çarçam yerdip olamız. Devam etmemiz, tabreti de kuşlar eşlik. Endi esa har doim video istalikchi rastlay tushpaymiz. Navbat qatiz esildi. Barchan qalamni tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Oilangizdan mana shunday xursandchilik hech ham tark etmasdan, xudo xolasa 100 yoshga kirib, 100 yillar qilganingizda ham qatorimizdan kam bo'lmasa, hammamiz shu yerda kelib, nishonlashni nasib qilsin deb qolamiz. Onajon, bitta bizga duo qilsangiz. Amin. Ha. Yurtimizni yurtimizni Alloh sizlarga rahmatlar bersin, tanjaringlar sog' bo'lsin. Shunday qilib yuroylar hammani ko'ynini olib, shu sizlarni tug'ilgan kunlar yana bir bor tabriklayman. Tanjonlari sog' bo'lsin, qo'shkari bilan qo'sha qarisin, farzandlarini orzu havasini ko'rsin, hojilarga borsin. Amin. Xatolarimizdan xato bo'lmaylik. Endi shu kunlarga mana shunaqa to'planib yetishdi, Alloh o'zi nasib qilsin. Hamisha xursandchilik kuni bor. Kunlar bo'lsin, xonadonlari obod bo'lsin. Mirkomi bilan sog' salomat ishlab ketsin. Yollarni orzu havasini ko'rsin, baxtli ota-onalarimiz ham sog' bo'lsin, ota-onalarini hojilarga borib hojana hojat ota bo'lishimizni hammalari qo'shganlari bilan qo'shiqqa shu yerga kelganlar mehmonlarni ham qadamlariga hasanat hammalarini tanjonlari sog' bo'lsin. Qo'shgani bilan qo'shaqar farzandlarni orzu havasini ko'rsin. Hammamiz qatorimizdan xato bo'lmay Allohim yetkizgan Alloh nasib qilsin. Alloh akbar. Mayli sog' bo'linglar. Yangi tuzoylar. Xo'p, do'stlar mana ko'rdilaring, menimcha bir
ajoyib yutashib qolamizdan biri bo'ldi desak adashmagan bo'lamiz. Biz tomosha qilib turgan insonlar, biz jo'natgan insonlar sizlarga yo'q degan umiddamiz. Agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofirdagi salomat yaqinlaring, oilalaring bariga qaytib kelish nasib qilsin deb qolamiz. Uyga tashlog'asi uchun ekran chiqib turgan nomerga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Kvartira jamoasi hamisha sizlar uchun xizmatda. Rahmat.